Aziz do'stlar, hurmatli podpischilar, kechki videolarimizdan davom qilamiz stadionda. Mana hozirda 4-blokimizda nasib qilsa to'shamalari ham bitib qoldi. 5-blokimizda ham temir ishlari davom qilmoqda. Biz hozir 6-blokimizning 3-etajda turibmiz. Mana shu 3-etajdan turib sizlarga video qilyapmiz. Bu yerda hozir mana katta ishlab turgan spesialniy kranlarimiz orqali tribunalarimizni betonlarini qo'yish ishlari davom qilmoqda. Tribunalarimiz ham asta-sekin qo'yilib borilmoqda. Nasib qilsa mana 2-blokimizni 4-etajlardagi tribunalari hozir qo'yilish jarayonida bo'lyapti. Bu tomonlarda esa temir ishlarimiz tribunalarimizni lestnitsalarni qo'yish uchun mo'ljallangan temirlarimiz, lestnitsani, tribunalarimiz uchun maxsus bo'ladigan lestnitsalarni temirlari to'qilish ishlari davom qilmoqda. Nasib qilsa hozirda mana balka betonlarimiz qo'yib bo'lingandan keyin ustidan lestnitsa temirlarimiz to'qilish ishlari boshlanadi. Bu yerda hozir 3-etajimizda esa nasib qilsa ertadan boshlab mana kirish qismlarida, ya'niki balka qismlarida temirlari qo'yilib, O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi standartlari, ya'niki turk firmalarimiz standartlari bo'yicha bo'ladigan temir ishlarimiz davom qilinadi. Temirlarimizni esa shu standartlar asosida shular O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi tomonidan tasdiqlangan proyektlar asosida nasib qilsa qo'yilish ishlari boshlanyapti. Bu yerda hozir mana 3-etajimizga chiqib, balkalarimiz uchun, kirish qismi uchun 22lik armaturalardan to'qilishlari, kolonalarda esa 16lik, 18lik armaturalarimiz hozircha ishlanyapti. Har bir etajga chiqaverganimiz sari temirlarimizni diametri kichiklashib boradi. Bu orqa tomonimiz, balkon qismlarimiz ham ancha davom qilmoqda. Ya'ni mana o'zi 2-qavatlarimizni polniy aylanasi bo'yicha balkonlari ishlari уже tugab bo'ldi, beton ishlari. Oxirgi 2 blokimiz qoldi nasib qilsa. Narigi tomonda esa mana balkonlarimiz uchun mo'ljallangan kolonalarning qoliplari yopilyapti, temirlari to'qilib ishlarimiz jadal davom qilmoqda. Nasib qilsa do'stlar, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, albatta sizlar bilan birgalikda hammasini birgalikda uddalaymiz va birgalikda erishamiz. Nasib qilsa yana 1 yildan keyin, kelasi yili mana shu vaqtda stadionimizni ajoyib ko'rinishda keltirib, bemalol futbolga, terma jamoamizga taqdim etamiz. Qo'llab-quvvatlab turingizlar, biz bilan birga bo'lingizlar. Videolarimiz davom etadi.